Tungi tadbirlar davomida avtomobil svetoforning qizil chirog'iga bo'ysunmay harakatlandi. Transport vositasi to'xtatilib, haydovchidan hujjatlari so'ralganda, mashinada ketayotgan yo'lovchilardan biri vaziyatga aralashib, yo'l patrul xizmati inspektorining ishiga qarshilik ko'rsatmoqchi bo'ldi. Yaxshi bilasiz, bunday holatlarda yo'l patrul xizmati inspektori va haydovchi o'rtasidagi muloqot jarayoniga uchinchi shaxsning aralashuvi mumkin emas. Sherigim, o'sha mahalladoshim. O'zingizmi, og'ayingizmi? Mahalladoshimmi? Ketmaysizmi? Men haydovchiman. Men muloqot qilishim kerak. Tez bo'lib ketdi bu narsa. Muqaddam sudlanganmisiz? Sudlanganman. Nima modda bilan? 169-4-chiqsan bandisini. Ota komandirimiz to'xtatdi, o'shanga aralashib qo'ydim. Bemor uzr so'rayman. Boshqa takror qaytarilmaydi. Ichki ishlar hamda yo'l patrul xizmat xodimlarining qonun talablarini bajarmaganligi sababli hamda ko'cha jamoat joyida yurish-turish qoidalarini buzganligi sababli O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning belgilangan tartibda qonun chora ko'riladi.